Mulk Turoni. Tili bir, dini bir, qoni bir buyuk millatsan. Jaloliddin jonidan, buyuk Temur qonidan, Buxoriy iymonidan yaralgan Turkistonsan. Nega har tarafga to'zg'iding? Biring xon, biring amir, biring bek bo'lib, nega begona bo'lding? Nega qilichlar yovga emas, o'z bo'g'zingga tiraldi? Nomingni eshitsa titraydiganlar bugun ustingdan hukmron bo'ldi nega? Nega el talashib, jon talashib, amal talashib tobelikka mahkumsan? O'z uyingda quldeksan. Hozir uyg'onmasang, holingni anglamasang, yovga qarshi birlashmasang, yurtning taqdiri ne bo'lur? Ey Xorazm, Buxoro, Qo'qon, ey o'zbek, qozoq, tojik, qirg'iz, turkman, tili bir, dini bir, qoni bir buyuk millat. Bo'yin egma, qullikka.